Umur şunaqa narsa azizler. Umurda şunday o'tkizmoqligimiz kerak. Biz bileylikki yelkamizda turgan farishta har bir harakatimizi yozib yozib boryapti. Biz şunu unutib qo'yapmiz. Qadamimizni, og'zimizdan chiqqan gapimizni, har bir amalimizni yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin yozib turuvchi farishta bor. Agar bir kun o'tgan bo'lsa, qaysi kitobimizga yozildi buni bilishimiz kerak. Bila olmaymiz, Allohdan so'rab yig'lashimiz kerak. O'zimizni hisob qilib, nimaga yozildi ekan? O'ng tomonimizda savoblarimizni yozyapti, bir kun o'tgan umrimiz. Chap tomonimizga gunohlarni yozyapti farishta. Qiyomat bo'lganda qaysi tomondan beriladi? Sa'izu billah. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Qiyomat qoyim bo'lganda kimga daftari, kitobi o'ng qo'lidan berilsa, bilasizmi qanaqa holat bo'lar ekan? Tasavvur qiling-a qiyomat. O'sha kitob o'ng tomondan berilishligi najotni boshlanishi endi bizga. Demek o'ng tomondagi savob amalimiz ko'p. Hamma turibdi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora, bekiyim, belibos turganlarga ham qaramayapti. Ota-ona, aka-uka bir-biriga qaramayapti. Chunki boshqa oyatda aytib qo'ydi: "Sa'izu billah, yawma yafirru al-mar'u min akhihi va ummihi va abihi va sahibatihi va banihi." Qiyomatda hamma bir-biridan qochadi. Ona, bola, aka-uka, birodar, eri, xotin, hamma. Mana shunaqa holatda turgan mahalingizda shundoq qilib sizga kitobingizni o'ng tomondan berilib qolsa tasavvur qiling. Qur'onda oyatda aytibdiki, fa amman utiya kitabahu bi yaminihi. O'ng tomondan berilib qolsa haligi odam shunday olar ekanda o'ziga sig'masdan ketib baqirar ekan. Ha, umqra'u kitobi, ey meni kitobim o'qib qo'yinglar. Ana o'shunda maqtansa bo'lar ekanda azizlar, bu dunyoda emas. Ha, umqra'u kitobi, meni kitobimni o'qinglar. Inni zonantu anni mulaqin hisobiy. Men mana shu hisob kitobga bir kuni yo'liqishimni bilar edim. Shuning uchun o'ng tomonimda savobni ko'paytirishga harakat qilgan edim. Alloh azza va jalla o'shinday holatda turgan bandaga jannatga kir. Kulu va shrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khali. Sen jannatga kirib bu dunyoda qilmagan, bu dunyoda u dunyoga zaxira qo'lgan hamma narsalarni yeb, ichib, mazzangni qil, rohatingni qil, jannatga kirgizadi. Fa amman, ammo lekin chap qo'lidan berilib qolsa-chi, xudo saqlasin azizlar. Ya laytani lam uta kitobiya deb qolar ekan, u unaqa olib baqirmas ekan, ek shu kitob menga berilmaganda bo'lar edi. Va lam adri ma hisobiya, hisob kitobni bilmaganimda bo'lar edi deb qolar ekan. Endi unga qani jannatga kir demas ekan, balki xuduhu fa gulluhu, ushlab uni kishanlab olib kiringlar do'zaxqa, sudrab olib boringlar. Chunki uni chap tomoni og'ir keldi. Shunday ekan azizlar, qadamimizni, nafasimizni, kunimizni, har bir o'tayotgan umrimizni yozayotgan daftar qaysinisi to'layapti? Har kuni o'tgan umrimizni mana shunga qaramoqligimiz kerak. Umr qanaqa qilib ketyapti? Nimaga sarflanyapti mana shunday Allohni bergan umri, imkoniyati? U eng muhim masala.